Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari. Ukam ekinlarida ichiga tushib kultivatsiya hamda chizilishlarini qiladigan motobloklardan ham bormi degan akalarimiz uchun agroservis do'konimizga ekinlarida ichiga tushib kultivatsiya chizillarni qilish uchun yangi partiyada motobloklarimiz yetib keldi. Shu munosabati bilan hozir sizlarga bu motobloklarimizni qisqacha ma'lumotini hamda agregatlari haqida ma'lumotini beraman va kim shu turdagi motobloklardan xarid qilmoqchi bo'lsa ekranga nomerimni qoldiryapman. Bemalol aloqaga chiqib, cheklanmagan miqdorda shu turdagi motobloklarda xarid qilishingiz mumkin. Ko'rishingiz mumkin. Optim bazasi bo'ladi. Kimga nechta kerak bo'lsa bor, olib foydalanaman degan akalar ham aloqaga chiqaverasizlar, soni cheklanmagan miqdorda. Undan tashqari zanjirli motoblok so'raganlar, bularga ham aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, bugun sizlarga tanishtirib o'tadigan motoblogim 7 ot kuchli, motorlari 170 motorlar bilan jihozlangan, uyga, xo'jalikka ishlatish uchun eng zo'r bo'lgan modeli 177 ot kuchli motoblok. Xo'p, bu motoblogimiz yurishlari zavodnoy orqali yarimta tortganlarda zavodit oladi. Yoqilg'i turlari buniki benzinli bo'ladi. Benzin baki 3 litr bo'ladi. Soatiga yarim litr bu rasxod qiladi akalar. Xo'p, reduktorlariga ahamiyat beringlar. Reduktor katta, sifatli, baquvvat reduktordan qo'yilgan. Shtop yerda ichida mana bunaqa temir balonlarni hamda orqa tomondagi mana bunaqa chizillarni tortayotganda qiynalib qolmasligi uchun katta reduktorlar qo'yilgan bo'ladi. Rollari juda ham uzun qilib ishlangan. Haydayotgan odamga umuman qiyinchilik tug'dirmaydi. Bemalol minib ketsanglar bo'ladi akalar. Xo'p, bu turdagi 7 ot kuchli motobloklar o'zini charm balonlari bilan narxi 3 million 200 dan eng zo'rini olamasanglar 4 million 500 gacha 50 xilda oshig'i bor. Oyog'ida turgan temir baloni hamda orqasida turgan chizillari addenli, bularni o'zimiz yasaymiz. Bu temir balon bilan bu orqadagi chizilning vazifasi temir balonini asosan bitta agattichiga tushgani. E'tibor beringlar. Ikkita temir balonni chekkasidan chekkasigacha razmeri 28 sm bo'ladi. Bu degani 50, 60, 70, 80, 90 agatgacha bo'lgan agatlarning ichiga tushib kultivatsiya qiladi. Orqa tomondagi chizillab ketish uchun mo'ljallangan bo'ladi. Chizildan bo'shagandan keyin mana bunaqa lapkalarni qo'ysanglar, shunga o'xshagan lapkalar qo'ysanglar, bemalol agatlarni ham olib foydalansanglar bo'ladi akalar. Xo'p, pomidori deysizmi, makka deysizmi, undan tashqari loviya deysizmi, shunga o'xshagan polis ekinlar ichiga tushib, bemalol kultivatsiyangizni, agatlaringizni olishinglar mumkin akalar. Xo'p, bu orqadagi chizillarimizni narxi 500 mingdan 800 minggacha har xili bor. Kattaroqlarni so'raganlar, kattaroqlari ham bor. Temir balonlarimizga o'tadigan bo'lsak, bu temir balonlarimizni juplari akalar 500 mingdan boshlab 800 minggacha buni ham har xil katta kichik razmerlari bo'ladi akalar. Kimga shu turdagi motobloklar yoki shu turdagi agregatlari qiziq bo'lsa, ekranga aytib o'tganimdek nomerimni qoldiryapman. Aloqaga chiqinglar. Narxlarini eng arzon narxlarda qilib, sizlar uchun suv tekin narxlarda qilib beraveramiz. Narxlari 3 million 200 dan motoblokda o'zini charm baloni frezalari bilan 3 million 200 dan boshlab eng arzoni shu turdagilari 4 million 500 gacha har xilchasi bor. Aytib o'tganimdek turi ko'p akalar. E'tibor beringlar. Turlari juda ham ko'p. Va undan tashqari hozirroq agar siz shu videoga bitta like tugmasini bosib, kommentga omad yozib qo'yadigan bo'lsangiz, mana shu yerda turgan 100 xil boshqa instrument hamda tashqarida turgan instrumentlardan bittasini tekinga olib ketishingiz mumkin. E'tibor bering, shu yerdagi pulga sotilayotgan instrumentlardan bittasini sizga do'konimizning nomidan sovg'a sifatida berib yuboramiz. Faqatgina sharti hozirroq shu videoga bitta like bosib, kommentga omad deb yozib qo'ying va bizning do'konga kelib, mana shu yerda turgan o'zingizga yoqqan bitta motoblokni xarid qiling va kelib mana shu omadli barabanimizni aylantiring. Va bu omadli barabanimizni aylantirganingizda mana shu yerda turgan instrumentlardan qaysi biri shu barabanda tushadigan bo'lsa, o'sha instrumentni olgan motoblogingizga prosta tekinga qo'shib bera olamiz. Videoga like tugmasini bosib qo'yishni unutmang, tekinga instrument olib ketishingiz mumkin.